من حاضرم. خب Dream son. Endi bu yo'lga o'tdingmi? Bu hayot senga o'yinmi? Taqdirdan qochmoqchi bo'ldingmi? Men senga nima yomonlik qilgandim? Mana aybim nima edi? Ayt. Sen qochishdan boshqa narsani bilmaysan. Xohlaganingcha qoch. Lekin bir narsani esingdan chiqarma. Sen o'zingdan qocha olmaysan. Sen bugun men uchun o'lding. Endi rostdan ham o'lding. Men uchun boshqa tanlagan kuning yo'q bo'lib qolgansan. Demak, bir-birimiz uchun o'lganmiz. Baxtli bo'l. Ha ha ha.